Mashinani hozir yartillatib yuvsam, uydagilarim meni akvaparkga jo'natadi. Maza cho'milib kelaman. Sen ishingni qilib bo'lsang-chi? Men mana olchalarni tezroq tersam, onam muzdagina kompot qilib beradi. Bozorga borib sotaman. Puliga esa xudo xolasa zo'r maktab forma qilaman. Bo'lmabdi. Bizga hamma narsani o'zi ota-onamizga qilib berish kerak. Bilasanmi? Hamma ota-onam hamma narsaga o'zimning kuchim, o'zimning aqlim, o'zimning mustaqil fikrim, o'zimning shaxsiy pulim bilan erishishni o'rgatishgan. Farqimiz shunda. Sen shunaqa deysan-ku, lekin men adamga hamma narsani dodam qilib berganlar. Uy, joy, mashina, hamma narsani. Demak, menga ham qilib berishlari kerak deb o'ylayman. Menga qara. Ertaga sen ham qaragan chog'ingda farzandingga hayot qurib berishga tayyor turgin. Tushundingmi? Menga esa xudo xolasa o'zim farzandim chiroyli hayot qurib beradi. Eskidan qolgan gap bor. Sen ota-onangga cho'p otsang, farzanding senga tosh otadi. Tushundingmi? Xudo xolasa men ham bolamga hammasini qilib beraman. Zato menga adam yoshligimni sovg'a qildilar. Yoshligimda o'ynab kulib yuribman. Alam qilsin. Xullas, bo'pti senga. Alam qilmaydi, o'zingga alam qilsin. To'g'ri, men yoshligimni kelajagim uchun fido qildim. Lekin otamni, onamni so'zi bilan xudo xolasa kelajakda butun bir oilamga davr qurib beraman. Sen bilan kim o'zarga o'tish o'ynamayman. Tushundingmi?